G'arbiy sohilda falastinliklar Isroil askarlariga qarata yongan balonlar va toshlar uloqtirdi. Xavfsizlik kuchlari esa ularni tarqatish uchun ko'zdan yosh chiqaruvchi gaz va rezina o'q yog'dirdi. Boshqa musulmon o'lkalarda, xususan AQShning ittifoqchisi sanaladigan Turkiyada ham norozilik namoyishlari bo'lib o'tdi. Bularning barchasi Tramp qarori ortidan ro'y berdi. Ateşe benzin dökmek olarak görüyorum. Olovga moy sepishdek ish bo'ldi bu. Dunyo tinchligi uchun yaxshi narsa emas. Ziddiyatlar yanada kuchayadi. To'g'ri rejalanmagan harakat. Boshqa tomondan 1.5 milliard kishilik musulmon dunyosi bor. Ularning fikri inobatga olinmadi. Dinidan qat'iy nazar barcha davlatlar bu qarorning noto'g'riligini aytdi. Bu xato tuzatilishiga ishonaman deydi turkiyalik Salohiddin Ergin. Trampning bayonoti ramziy ma'noga ega, chunki AQSh Kongressi Quddusni Isroil poytaxti sifatida 22 yil oldin tasdiqlab bo'lganda edi AQShning Turkiya va Iroqdagi sobiq elchisi James Jeffrey. The problem is this gives people in the region in the Islamic world. Muammo shundaki, mintaqadagi islom dunyosidagi odamlar prezidentning islom dunyosi bilan aloqalarini yana bir bor savol ostiga oladi. Chunki bu Isroil va Falastin o'rtasidagi tinchlik jarayoniga zarar sifatida ko'riladi, deydi sobiq elchi. Currently distinguished fellow at the Washington Institute for Near East Policy. Jeffriyga ko'ra, bu qaror mintaqada Eronga qarshi koalitsiya tuzish ishlariga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. At a time when Iran is scoring victory and victory across the Middle East, this undercuts Iron yaqin sharqda g'alaba ortidan g'alaba qozonib kelayotgan bir paytda bu chora prezidentning Eronga qarshi Isroil, Turkiya, Arab davlatlari va hatto Iroq kabi shiya davlatlar bilan ittifoq tuzish harakatlariga putur yetkazadi, deydi u. Jeffrey fikricha, Isroilga yon bosish sifatida ko'riladigan Tramp qarori yaqin sharqda zo'ravonliklarni yanada avj oldiradi. Pokistondagi Jamoat Islomiy diniy partiyasi tarafdorlarini mamlakat bo'ylab namoyish o'tkazishga chaqirdi. G'azoda joylashgan Hamas guruhi esa yangi intifoda boshlashini e'lon qildi. 9-dekabr kuni Arab Ligasi davlatlari uchrashuv o'tkazib, masalani muhokama qilishi kutilyapti. Behzod Muhammadiy, Washington.